Erkek kişi böyle turup ayollarını avazını okşatıp bir kaç cinayetlerini sadır etken fukaraga nisbeten cinayet işi korup çıkılıyorken hakkında avvalgi dasturlarımızda haber bergen edik. Yadınızda bolsa fukara sud jarayonu da kuyudagicha tomosha ko'rsatgan edi. Kecha jinoyat ishlari bo'yicha Yangi hayot tuman sudining ochiq sud majlisi jinoyat ishlari bo'yicha Sirg'ali tuman sudida bo'lib o'tdi. Unda jinoyat kodeksining firibgarlik, pora berishga dalolat qilish va tergov qilishga yoki sud ishlarini hal etishga aralashish bilan ayblangan 1983-yili tug'ilgan muqaddam sudlangan sudlanuvchiga oid jinoyat ishi yana bir bor ko'rib chiqildi. Men jinoyat qilib turib, mana 7 oydan beri o'tiribman samolda. Men ham gaplashganman, ovozimni o'zgartirib. O'zimga olganim 2.5 dollar bo'lgan. O'lib ketishga ham rozi bo'lib turibman. Agar yo'q, kelmaydi qo'lidan desa, men mana shu turmaga ham yetib bormayman. Men shunaqa bo'laman. Takroran ko'rilishiga sabab avvalgi sud majlisida sudlanuvchi o'z joniga qasd qilmoqchi bo'lib tomosha qo'ygani uchun sud boshqa kunga qoldirilgan edi. Eslatib o'tamiz, sudlanuvchi jinoiy rejasini amalga oshirish maqsadida bir nechta fuqarolarga qo'ng'iroq qilib, o'zining nutq va ovoz tovushlarini ayollarnikiga xos qilib o'xshatib, o'zini vakolatli tashkilotlarda ishlovchi xodimlardan biri ekanligini aytadi. Masalan, Moliya vazirligidan Zamira Ubaydullayevni deb, Oliy Majlis Senatidan Sayyora G'ozirni ismli mas'ul xodim deb tanishtiradi. Surishtiruvlar davomida bu ismli shaxslar aslida yo'qligi, bu sudlanuvchining o'ylab topgan yolg'onlar ekanligi aniqlangan. Alo. Salom alaykum. Salom alaykum. Sayyor G'ozirovna bo'laman. Qonunchilik palatasidan. Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Charchamayapsizlarmi o'zingiz? Ha, rahmat. Kimsiz siz? Anjob. Sudlanuvchi nima sababdan avvalgi sud majlisida o'z joniga qasd qilmoqchi bo'lganiga quyidagicha izoh berdi. Men jinoyat qilib, jinoyatdan qo'rqayotgan bola emasman, yo qamoqdan qo'rqayotgan bola emasman, yo qamoqni birinchi marta ko'rgan emasman. Aktyorlik mahorat bo'yicha qayerda tahsil olganmisiz? Aktyor bo'lmaganman. Yaxshi dublyaj aktyori chiqarkan. Endi chiqsam shu orasizlarda. Bo'ldi, boshqa gapim yo'q. Sud hukm qildi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168-modda 3-qismi B bandi 28 orqali 211-chi moddasi 2-chi qismi A bandi va 236-chi moddasining 1-chi qismi nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli topilsin. Sudlanuvchiga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 60-chi moddasi tartibida jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar Shayxontohur tuman sudining 2018-yil 24 iyuldagi hukmi bilan tayinlangan jazosining o'talmay qolgan qismi qisman qo'shish yo'li bilan uzil kesil o'tash uchun 7 yil muddatga ozoddan mahrum qilish jazosi tayinlansin.